Sardorbek, men soru Printost ishlab chiqib turgan mahsulotni shu do'konni to'ldirganmi hozir? Yo'q, aka, bizda Mansuro Printostdagi mahsulotlarimiz hozircha 50 xilcha assortiment xolos. Undan tashqari bizda Koreyani eng sifatli, eng mashhur brendlari ostidagi mahsulotlarimiz 1000 xildan oshiq assortimentimiz bor. Motor xadovoy qismlariga asosan zapchaslarimiz. Nima deysiz, xadovoy qismiga stabilizator tiyaga, naконечник шаровой, Yulim, Samyon brendlari da bor. Rele, shotka, elektronika jamiki mahsulotlar, SLT brendlari hamda o'rinda aytib ketdi, baribir Mansuro qo'shmasi bo'lmaydi, Mansuro brend ostida ham bor va o'shani Kaleskisi SLT qo'shimcha variant, alternativ qo'shimcha variant. Ha, SLT brendining ostida ham bor, relelar bor, undan tashqari datchik, patchik, sanik, nimalar bo'lsa bo'ladi, trosslar, prokladkalar, klapperlar, natijachilar, kolchalar, babinalar, pompalar, voy, aka, ming xildan oshiq zapchasimiz bor bizda. Hozir misol, hali sizda bo'lsa so'ragandingiz-ku mendan. Aha. Bitta mashina olib ketsak bo'larmi? Ha, ha. Alon yo'q, akkumulyator yo'q, tuzuk yo'q, aka, shunday olib kelasiz. Demak, hamma narsa bor. Ha, mashina. Mana hozir mana kichkina-kichkina karobkalar ekanda. Va aborni disk bormi shu yerda hozir do'konda chiqadimi? Bor, ko'rsatgan. Ko'rsating, bormi? Men faqat kichkina mayda narsalar ko'ryapman-da hozir. Aporni disk bizda faqat mana shu Valeo brendiniki bor. Valeo, aha. Valeo bu Koreyski bo'lib, menimcha mana shu Koreya Yaponiyalar ichida eng sifatlisi va bozorimizda eng hadavoyi, eng tez ketadigani mana shu bo'ladi. Bizda hamma mashinaga bor, narxlari eng arzon narxlarda bozor bo'yicha bizdan eng originalini topsiz bo'ladi. Bu oddiy misol va xuddi shunga o'xshab boshqa Koreyski hamma Koreyada chiqadigan zapchaslarni bizning do'konimizdan xuddi shunga o'xshab arzon narxda ulgurji hamda chakani xarid qilsangiz bo'ladi.